birodarlar o'tga zehr bu olloh azza va jalla bandasiga beradigan ulug' ne'mat mana hozir bir juda bir muhim narsani aytaman diqqat qilib turinglar biz avval yashab o'tgan bu ummatning ulug' kishilarni hayotini o'qib o'rganar ekanmiz ularni erishgan natijalarini ko'rib turib aqllarimiz lol qoladi e qanday qilib shu narsaga ulgigan ekan masalan imom buxoriyni hayotini o'rgansak bu kishi o'qib o'rganib bizga qoldirib ketgan ilmni va u kishi yashagan umrni bir biriga olib kelinadigan bo'lsa to'g'ri kelmas ekan ya'ni 63 uch yil umr ko'rgan bo'lsa bu kishi qoldirib ketgan narsani 63 uch yilda eplab uddalashlikni iloji yo'q ekan qanday qilib ulguydiki bu narsaga degan savol hammamizni boshimizni qotiradi Ha biz kerak bo'lsa to'rtta surani yodlolmayapmiz E, kerak bo'lsa bir oddiy ishlarga ulgurmayapmiz diqqat agar bir kishining maqsadi intilishlari oliy bo'lsa mana shu oliy maqsadlarga yetish uchun qanaqa imkoniyat kerak bo'lsa alloh taolo shu bandasiga ato qiladi shui yana qaytarib aytaman agar bir kishining maqsadlari intilishlari oliy bo'lsa oliy maqsadda yashasa uning shu oliy maqsadiga yetishish uchun oliy imkoniyat va oliy qudratlarni robbisi ato qiladi yani endi tushunarli bo'ldimi buxoriy nimaga ulgurganiga har bir kishiga uni talablariga yarasha imkoniyatlar ochib qo'yiladi masalan bir odamni bor yo'g'i orzusi nima hozir редни odamni olinglar o'rtacha odamni olinglar nima orzusi pul xotin moshina uy i все shu narsaga yetadigan imkoniyatlar beriladi sizga sakkiz silindrli motoriz bor edi to'rt silindrda ishlaydi chunki orzu umid intilish maqsad past edida shuning uchun to'rt silindrdan o'tib ketasiz muyrdan to'rt sildr turuvdi siz mana shu narsani ham dinga ummatga xizmat qilishni ham xalqqa foydangiz tegishini ham ilm ma'rifatda bir cho'qqia yetishlikni ham niyat qilsangiz qolgan to'rttasi ham qo'shilar ekan demak tushunyapsizlarmi ukalar menga bo'ladi shu qo'y tilshigim o'tib turibdi xulosa balatiroq narsani ozda bo'linglar ukalar odamlarni hidoyatini xohlagan kishilarga olloh aziz vajalla aqliy fikriy va bayoniy imkoniyatlarni beradiki odamlar ko'rib hayron qoladi to'rt oyda qur'onni yodlabdi deydi bor shu o'z zamonimizda shunaqa odamlar bor 7 oyda qur'onni yodlabdi deydi Desa, sena bolang ham shunaqa bola Sena ham shu havoda olib yuribsan maqsadni kattaroq qo'yda birodar yetasan yetasan shuning uchun ayrim olimlarni qilgan ishlari qoldirib ketgan ilmiy meroslarini o'qib o'rganib e bular qanday qilib to'plab ulgurib yozib ketgan ekan bu qisqa hayotida deb imom qirq beshga kirib o'lgan qirq beshga lekin qaranglar qancha narsani qoldirib ketgan demak maqsadni baland qilishlik kerak ular nima sababdan mana shunday bir martabaga erishdi? mana shunday natijalarga erishdi? maqsadlari oliy bo'lgan oldilariga yuksak maqsadlarni insonlarni haqqa yetaklash g'amini qo'ygani uchun bizni ham orzu umidlarimiz bor nimani orzu qilsak alloh taolo shunga ta yetadigan imkoniyatni albatta bizga ham beradi xuron g'azotida musulmonlarning qo'liga juda katta g'animat o'ljalar tushdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu g'animalarni tarqatar ekan hammaga g'animalardan tarqatdi juda katta g'animat edi faqat ansorlarga hech narsani bermadi bitta abu sofiyonni o'ziga 100 uqya oltin 100 uquya kumush 100 yuzta tuya dedi ta tuya degani 100 yuzta moshina degani ta mashina degani men hisoblab chiqqanman buni payg'ambarimiz unga yuz uqiya oltin yuz uqiya kumush yuzta tuya kelganda abu sofion islomga yangi kirgan hali qalbi unaqa bir mustahkam bo'lmagan qarab turib l ham dedi hammaga berdi yangi kirgan kishilarga arab qabilalariga hatto safoni mo'mayaga ham berdi musulmon bo'lmagan holda chiqqan edi musulmonlar qatorida payg'ambarimiz unga to'rt oy muhlat bergan edi lekin ansonlarga hech narsa bermadi shunda insonlar xafa bo'lishdi rasululloh o'zini shahri makkani oldi o'zini qavmini oldiga keldi endi bizni unutib qo'ydi deb o'pkalashdi mana akalar siyosiy krizis payg'ambar alayhissalomga sakkiz yillik ansorlik qilgan sahobalar ansonlar rasulullohdan o'pkalab xafa bo'lib qolishdi sad ibn muboda roziyallohu anhu kelib payg'ambarimizga yo rasululloh ansorlar sizdan xafa bo'lishyapti dedi nimaga xafa bo'lishadi hammaga berdizbi o'ljalardan ularga bermadingiz dedi sizchi siz o'zingiz nima deysiz Ha men nima der dim men ham qavmini bitta dedi biz ham umidimiz bor edi shu g'animalardan olishlikka rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansorlarni biriga to'plang dedi faqat ansonlar bo'lsin yig'ilishdi işte. payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana endi qarang bu bu muammoni yechishlikdagi hikmatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ollohning omonatini risolatni yetkazadi bu kishi muammolarni yechishlikka ham hikmat kerak maqsadi ollohni roziligiga yetalashlikmi maqsad oliymi shu oliy maqsadga olib boradigan yo'lni ham muammolarni yechadigan hikmatni ham olloh Allah taolo beradi ansolar yig'ilishdi payg'ambarimiz ularga xutba qilib allohga hamd o'ziga salovat aytib aytdiki ey insonlar men kelganimda madinaga zavovatdamidinglar Alloh men tufayli hidoyat qildimi men kelganimda faqir edinglar men tufayli Alloh sizlarni boy qildimi men kelganimda tarqoq edinglar men tufayli Alloh sizlarni boshinglarni bir qildimi men kelganimda mag'lub edinglar men tufayli Alloh sizlarni g'olib qildimi dedi payg'ambarimiz ularga o'zini fazlini eslatdi shunday bo'lganmi dedi bizni tilda minnat dildi insonlar payg'ambarimizni har so'ziga minnat va fazl olloh va rasulining haqqi minnat qilish va fazl ollohni haqqi hakkı, payg'ambarni haqqi deb turishdi payg'ambarimiz keyin aytdi aytinglar agar xohlasanglar aytishinglar mumkin va shunday desanglar rost aytgan bo'lasizlar yo rasululloh siz yurtingizdan quviluvdingiz biz sizni qabul qildik faqir edingiz molimiz bilan yordam berdik quvilgan edingiz biz yordam ko'rsatdik desanglar haq bo'lasizlar dedi payg'ambarimiz o'zini ham fazlini eslatdi ularga va ularning ham fazlini eslatdi ular esa minnat va fazl olloh va rasulini haqida turishdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkala tarafni ham fazilatini eslatganidan keyin ularga qarab odamlarni qalblarini islomga ulfat qilishlik uchun dunyoni matohini ularga berib yuborsam mendan xafa bo'ldinglarmi sizlarni o'zlaringizni iymoningizga topshirgan edim axir sizlar odamlar qo'y qo'zilarni uylariga haydab ketib sizlar rasulullohni o'zinglar bilan olib ketishlikka rozi bo'lmaysizlarmi dedi men bularga berdim qoladi dunyo bularga men sizlardan ketaman shuni o'zi yetmaydimi dedi sahobalar dod deb yig'lashdi birodarlar rozimiz yo rasululloh rozimiz deyishdi mana hikmat mana hikmat rasulullohni qilayotgan ishi katta maqsadi oliy allohni roziligi e endi shu muammolarni hal qilishlikka ham zo'r hikmatli yechimni Alloh Allah taolo berib qo'ydi Tushunalingmi? мелочный bo'lmaylik bir balatroq narsani ko'zlavuraylik faqat dunyoda lata lutasi bo'lmasin buchi bu yo'lda bo'ladigan narsa agar allohni roziligini birinchi o'ringa qo'ysangiz ko'rasiz robbiyz sizga qanday fazli inom ko'rsatadi bu memich bo'lib qoladi bu narsalar keldima a ketibdi alhamdulillah ketibdi ketibdi alhamdulillah maqsad bu'lmas yugurganda terlashingiz tabiiy narsa to'g'rimi xuddi shunaqa narsa siz yuguring tellash o'z öz o'zidan bo'lgandek ollohni roziligini birinchi o'ringa dinni ummatni xizmatini birinchi o'ringa qo'ying buyog'idagi narsalar o'z öz o'zidan bo'ladi biz vositani maqsad qilib olganmiz biz instrument bo'lishi kerak bo'lgan narsan maqsadimiz qilib olganmiz shuning uchun o'ralashib turibmiz o'rnimizda